Oho, Madina opa, nima qilyapsiz? Ket do'konga kardigan olgani keldim. Qarang, ustimdagi kardigan narxini ham aytib qo'yaman. Bunaqa narx Xitoyda ham bo'lsa kerak. 116 mingdan olib borib 250 mingdan sotib olaverasiz. Katta opalar kelaverasizlar. Qizlar qaranglar, shu yerda ham to'rtta bolam borligida shuncha assortiment qo'limga ushlab oldim. 100 ming, 116 mingdan bunaqa assortiment. Vaqti troyka deysizlarmi, shuba deysizlarmi, dvoyka deysizlarmi, o'g'il bolaga ham 0 yoshdan 14 yoshgacha juda katta assortimentda yuk tushirishar ekan. Bularni assortimentini qaranglar, chiroyliligini, o'g'il bola, qiz bola. Qaranglar, yana ikkita tug'ar tomikina. Yosh bolangiz bilan uyda o'tirib biznes qilmoqchi bo'lsangiz, Chinobodga kelaverasizlar. Qizlar, bu yerda 5 kilodan boshlab 15 tonnagacha yukni bemalol Xitoy tovarlarini birinchi qo'l xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Bozorda 180-200 ming sotilayotgan shunaqa malyutkalar Sadiyaxonga tanlaymiz hozir bittasining narxi 45 ming 50 ming so'mdan tushar ekan. Qaranglar, o'g'il bolachalarga, qiz bolachalarga. Qaranglar, Sadiyaga qaysi birini olishni bilmay qoldim. Juda ham chiroyli. Qizil deysizlarmi, ko'k deysizlarmi? Buni qaranglar, asalligini, yubkachalari bor ekan shirin. Narxi 45 ming so'mga chiqargan bittasi qizlar. Buni ham shotlanka yubkalar bilan, kolgotkalar bilan kiydirib qo'ysalar, buni kiydirish uchun emas, biznes qilish uchun ko'ringlar. 45 ming 50 ming so'mdan bittasining donasi shunaqaga to'g'ri kelar ekan. 100 tonna salang 100 tonna har qanaqangi kiloda kelib, optim narxga betski malyutka assortimentlarni ham xarid qilib ketishlari mumkin. Mana deyapsiz. Hisob kitob qilyapman. Nechpildan sotsam ekan bu yerdagi assortimentga просто tak tam bermasdan iloji yo'q. Katta optim chopalar bemalol Andijon Chinobodga mamlakat xonadonlariga kelaverasiz. Bu yerda birinchi qo'l Xitoyda va shunaqangi katta assortimentda tushirilar ekan. Qaranglar, bularda vaqtini, hafta kunlarida soatini belgilab, qaysi kuni savdo qilishni Telegram gruppasiga qo'shilib olsalar, har doim soatini gruppaga tashlab ma'lumot berib o'tishar ekan. Hozirda bu yerda juda katta tonnada yuk kelib har 3 kunda Xitoydan tovar tushirishar ekan. Bu yerdagi juda ham katta bo'lgan assortimentda Chinoboddan topasizlar. Hammalaringni shunaqangi katta biznesga taklif qilib qolaman.